o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining 2021 yil 28 apreldagi qarori bilan mahsulotlarning yagona elektron milliy katalogi tasdiqlandi shu munosabat bilan joriy yil 29 apreldan boshlab barcha xo'jalik yurituvchi subyektlar o'zlari rasmiylashtirgan hisob varaq fakturalarda yagona elektron milliy katalogga muvofiq tovarlarning identifikatsiya va shtrix kodlarini aks ettirish lozimligi belgilandi mahsulotlar <təlləri> tovar va xizmatlarni elektron katalogi bu nima degan savolga to'xtaladigan bo'lsak bu o'z navbatda respublikamiz miqyosida barcha xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan o'zlari faoliyat turi bo'yicha ishlab chiqaradigan mahsulotlari yoki ko'rsatadigan xizmat turlarini beriladigan raqamlardan iborat identifikatsiya kodi hisoblanadi tovar va xizmatlarni mahsulot nomini topish juda sodda va qulay tartibda ishlab chiqilgan bo'lib unda foydalanuvchi o'ziga tegishli bo'lgan mahsulot yoki tovar xizmat nomini kiritish orqali barcha turdagi shu turdagi mahsulot nomi ekranda namoyon bo'ladi yana bir qulayligi shundaki tovar va mahsulotga berilgan identifikatsiya kodi orqali hamda shtx kodlari orqali topish imkoniyatlari mavjud tizimni joriy etishdan ko'zlangan maqsad xo'jalik yurituvchi subyektlarni vaqtini tejash ularni ish samaradorligini oshirish va soliq bazasini kengaytirishdan iborat vazirlar mahkamasining qaroriga muvofiq ikki ming yigirma birinchi yil birinchi iyundan boshlab yagona elektron shartnomalarning axborot portalida tadbirkorlik subyektlari o'rtasida tuzilgan shartnomalarni ixtiyoriy ravishda elektron ro'yxatdan o'tkazish ro'yxatdan o'tgan shartnomalar asosida mahsulotlarning unifikatsiyalashgan nomlari va identifikatsiya kodlarini hisob fakturalarda avtomatlashtirilgan tarzda aks ettirish tartiblari tajriba asosida -ta, joriy etildi xo'jalik yurituvchi subyektlar yangi tizimdan foydalanish jarayonida o'zlariga tegishli mahsulot yoki xizmat turlarini topa olmaganida tasnif nuqta soliq uz sayti yoki call markaz orqali murojaat qilishlari mumkin